Borib qo'y, qayerga bormoqchisan? Ko'chaga. Ko'chaga bormoqchi bo'lsang, chiq yo'qol. Men senga qayoqqa borib qo'yaman? Tentakmisan? Ya, men taksi bilan bormoqchi edimda. Taksi yo'q qishlog'imizda, dabba. E, ko'rmadingmi hali taksi borligini? Yo'q, qanaqa taksi? Mana egasi keldi. Yo'q, Estro, qalaysan? Tinchmisan, Jo'xa? Men yangi biznes g'oya o'ylab topdim. Qanaqa biznes g'oya? Qishlog'imizda taksi xizmati yo'q-u, o'shani men tashkillashtirmoqchiman. Yordam berasanmi? Biznes g'oya bo'ladi-da. Ha, mayli, farqi yo'q, qilsak qilaveramiz. Qani, qayerda u biznes g'oyang? Men tayyor taksi avtomobilni olib kelganman. O'shanga, короче, nima edi, парковка joy qilish kerak. Ya'ni taksilar yig'iladigan joy bo'ladi парковка. Ha, zo'r o'ylabsan lekin. Qayerdan o'ylab topding bu g'oyani? ChatGPTdan so'radim, ChatGPT aytdi. O, hamma narsani ChatGPTdan so'raysanmi? Shu bitta joyda borib kelishingni ham ChatGPTdan so'ragin, maylimi? Uni avvalroq so'ragandim. Men ham so'ragandim. Ha, sen so'raganing mayli-ku, lekin nimaga sen so'rading? Endi so'rab ko'rdimda, nima der ekan deb. Ha, so'ra, so'ra, hamma narsani so'ra. Bu mashinani sotib oldingmi, shu mashinani ham? Ha, qalay ekan, zo'rmi? Ha, bo'ladi, normal, lekin nimaga pushtiras, розовый rangini olgansan? Endi zo'rda bu. Nimasi zo'r? Qizlar ko'proq.